Odam bolasini hammasi gunoh qiladi. Gunoh qilmaydigan odam yo'q. Kattadir, kishidir, bilib bilmasdan qiladi gunohni. Endi shu gunoh qiladiganlarning eng yaxshisi tavba qilib o'tsa. Endi payg'ambarimiz aytibdilar, agar gunoh qilmay qo'ysanglar, shu holatinglardan ko'ra kattaroq xatarli bo'lgan narsadan qo'rqaman. Nima u? Al-ujb. O'zingizlarga o'zingizlar baho berishni boshlaysizlar. Umuman birovga qaramayman, ko'zimni yerda olib yuraman doim. Men umuman g'iybat qilmayman. Men umuman gunoh ma'siyatlarga aralashmayman. Inson gunoh qilmay qo'yib kibrga ketganidan ko'ra gunohni qilib bilib bilmasdan tavba qilgani yaxshi ekan.